Hayotga savollar bilan kelamiz. Hayot esa bizni javoblari bilan yashashga undaydi. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz filologiya fanlari nomzodi, adabiyotshunos Muhayyo Yo'ldoshova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Hayot yo'llaridan hayot va xayol yo'llariga keldingiz. Yaxshi keldingiz. Alhamdulillah, yaxshi. Yaxshi bormagan joylaringiz ham bo'lganmi? Ha, bo'lgan. U qanday joylar, qanday manzillar? Men endi ko'proq e'tibor berib, hozir eslab qarasam, savolingizdan keyin odamlar meni yaxshi tushunmagan yoki men odamlarni yaxshi tushunmagan joylarim yoqimsiz manzillar bo'lgan ekan. Chunki har qanday odam baribir tushunish ehtiyoji bilan yashaydi. Sizning atrofdagilar qanchalik yaxshi tushunsa, o'sha jamoada, o'sha joyda gap bo'ladimi, to'y bo'ladimi, ishxona bo'ladimi. O'zingizni baribir erkinroq his qilasiz. Tushunilish oradagi begonalikni olib tashlaydi. Hamma ham sizni tushunishi shartmi? Go'zal savol bo'ldi. Odamning egosi hammaga tushunishini, hamma uni tushunishini xohlaydi ekan baribir. Haqiqatan shart emas, lekin biz baribir xohlar ekanmiz ko'proq odam tushunishi, ko'proq odam yaxshi ko'rishi, sizni qilayotgan ishlaringiz, xatti-harakatlaringizga yaxshi baho berishi, odamlarning ko'zida yoqimli ko'rinish. Menimcha juda ko'p keraksiz narsalarimiz tagida shu istak yotsa kerak. Bu kibr emas-a, manmanlik emas-a, qaysidir ma'noda? Yo'q, bu manmanlikdan ham ko'ra o'ziga ishonchsizlik bo'lsa kerak-ku. O'ziga unchalik ishonmagan odam birovning qo'lloviga, birovning tushunishiga, birovning rag'batiga ko'proq ehtiyoj sezadi. Demak, bu nima deydi, rag'batga bu istak hammamizda bor-da. Demak, insoniyat shunaqa ekan-da, uning fitratida bor ekan-da bu narsa. Ha, fitrat va mana shu yerda boshqara olish yotadi. Shuni boshqara olmasangiz, siz shunga qul bo'lib qolasiz va sizni juda ko'p noqulay vaziyatlarga, juda ko'p qoqilishlaringizga sabab bo'lib qoladi. Boshqara olmaslik. Boshqara olsangiz, kerak joyda, siz boya aytgan hammaga yoqish shartmi? Men hammaga yoqishim shartmi? Nega meni hamma tushunish kerak? Degan to'g'ri, o'rinli savolni o'zingizga bera olsangiz, juda ko'p xatolardan o'zingizni tiygan bo'lasiz, asragan bo'lasiz. Xatolar insonni o'zgartiradimi yoki aslini ko'rsatib beradimi? Menimcha insonni o'zgartirsa kerak ko'proq, chunki aslimiz baribir qilayotgan ishimizda namoyon bo'ladi. Xato qilayotganda ham o'zimizni asliyatimizdan, tafakkurimizdan, qadriyatlarimizdan kelib chiqib xato qilgan bo'lamiz. O'sha qadriyatlarning noto'g'ri ekani, o'sha qadriyatlar tashqaridagi olam bilan to'qnashganda keltiradigan natija zararli ekanini biz xato qilibgina bilamiz. Menimcha o'zgartiradi. Har holda meni o'zgartirgan. Siz nimani yoki kimni o'zgartiryapsiz? O'zgartirdingiz. Chunki istaylik, istamaylik hamma narsa bir-biriga bog'liqda. O'zgaramiz, o'zgartiramiz. Siz kimni yoki nimani o'zgartirdingiz? Endi meni katta umidim bor, o'zim o'qituvchiman. Juda ham katta umidim bor, deyarli har darsimda birorta bir talabamni, birorta bir dunyo qarashiga, fikriga, birorta bir xulosasiga, to'xtamiga, o'zgarishiga, yaxshi tomonga o'zgartirishga erishgan bo'lay deb umid qilaman. Doim darslarimda insoniy fazilatlar, o'zimning boshimdan kechirgan xatolarim, men atrofimda ko'rgan odamlardan chiqargan xulosalarimni aytishga, bo'lishga intilaman. Chunki ular bizni kelajagimiz, chunki ularni xatodan asrash kerak deb o'ylayman. U qanchalik uddalaganimni, qanchalik o'zgartirganimni endi faqat ular biladi. Men shuni juda umid qilaman, orzu qilaman. Erisha oldim deya olmayman. Tushundim. Haqiqatan ham ko'p yillardan beri, 19 yil. 19 yildan beri dars berib kelyapsiz. Talabalarga dars beryapsiz. O'zingiz qanday dars olyapsiz ulardan? Chunki adashmasam, dars bergan odam dars ham oladi-da, to'g'rimi? Talabalar menga vaqtni qadrlashni o'rgatishdi. Eng katta qilgan menga yaxshiligi shu bo'lgan. Vaqtni juda qadrlashni o'rgatishdi talabalarim. Talabalarim mening ona sifatidagi qarashlarimni ham o'zgartirishdi. Bolalarimga bo'lgan munosabatimni o'zgartirishdi. Chunki talabalarni ko'p hollarda nega dars qilmayapsiz, nega kelmayapsiz deganda aytgan bir ikkita
baribir ota-onaga quloq solamiz. Yoshimiz nechida bo'lishidan, maqomimiz qanday bo'lishidan qat'iy nazar. Va ularning ota-onalari qo'ygan taqiqlar bilan men bolalarimga qo'yayotgan taqiqlar orasida unchalik farqli yo'qligini ko'rib o'zim uyaldim. Dastlab shunday bo'lgan va talabalarimning ko'pchiligi yaxshi o'qimasligi, mayli, shu yaxshi o'qishni istamasligi ning ostida ham ota-onasini yotishini ko'rib o'zimga xulosa chiqardim. Demak, men bolalardan yaxshi o'qish, yaxshi bo'lishini talab qilish emas, shunday bo'lishim kerak ekan. Men o'zim kitob o'qimay turib, men o'zim yolg'on gapirib turib, bolalarimga kitob o'qi yoki rost gapir desam foydasi yo'q ekan. Tushunarli. Adabiyot insonni tarbiyalaydimi? Siz juda go'zal savollar beribsiz odamni. Rahmat. Qiynaydigan. Adabiyotni o'zi doim shuni atrofida muzokara, munozara yuradida, adabiyot o'zi odamni axloqini tarbiyalaydigan narsami yoki faqat san'at hodisasimi? Odamning dunyoqarashiga, ichki anaqalariga aloqasi bo'lmagan. Meni nazarimda adabiyotni faqat odob, axloqlar majmui odamni to'g'ri yashashga, to'g'ri gapirishga o'rgatadigan narsa deb jo'nlashtirish kerak emas. Meni nazarimda adabiyot tuyg'ularni tarbiyalaydi. Tuyg'ularni tarbiyalash qanday? Masalan, siz asarni o'qish orqali go'zallikka, nafislikka shunchalik yaqin bo'lishingiz kerakki, sizni nazaringizda xunuk so'z aytish odam o'ldirish kabi juda qabul qilib bo'lmaydigan ishga aylanish kerak. Tilni, og'izni shaloqlash shu darajada yoqimsiz mashg'ulotga aylanish kerak. Men shunday deb o'ylayman. Masalan, Abdulla Qahhorning dahshatini hamma o'qigan. Dahshat hikoyasini. Va hikoyani oxiriga yetganda siz bilasizki, dahshat aslida qabristonga borish, o'liklarning ichida bo'lish, qabristonga oyog'i tushib ketish yoki o'sha yerda ma'lum muddat qolib ketish ham emas. Dahshat sizga loyiq bo'lmagan, sizni odam ko'rmaydigan, sizni mutlaqo mensimaydigan insoniy xohishlaringizni, orzu-istaklaringizni mutlaqo e'tiborga olmaydigan, faqat meniki to'g'ri deb yashaydigan odam bilan yashash. Asl dahshat mana shu tirik odam dodxoh bilan yashash ekani. Shuni o'qigan bola ertaga yigit bo'lsa, turmush qurganda ayoliga odam deb ham fikr, ham do'st, umringning oxirigacha Xudoim 70 yil umr bergan bo'lsa, 70 yil, 100 yil umr bergan bo'lsa, 100 yil shu odam bilan yashashim kerak deb yondashadigan, hurmat qiladigan ayol o'qisa, yonidagi odamning qadriga yetadigan, mana shunday dodxoh bo'lmayapti-ku. Meni mana shunday qiyinchiliklarga solmayapti-ku. Yoki yosh qizaloq bo'lsa, ota-ona meni majburlab berib yubormadi-ku degan. Mana shunday shukronalik solishtirish qanot tuyg'ularni tarbiyalaydi deb o'ylayman. Sening ishing umr kechirmoq. Mening ishim seni kechirmoq. Sening ishing qafas yasamoq. Mening ishim erk deb yashamoq. Sening ishing qonunlar tuzmoq. Mening ishim ularni buzmoq. Sen qafasga qushni solarsan, solarsan-da lazzat olarsan. Men qushlarni ozod qilarman va o'zim ham ozod bo'larman. Bugun hayot va xayol yo'llarida Surayyo, Muhayyo bo'lib suhbatlashamiz. Lekin Muhayyo bo'lmasdan ham suhbatlashsa bo'ladimi? Ya'ni o'zingizga begona bo'lib suhbatlashgan paytlaringiz ham bo'lganmi? Bu menda shu odamzod hayotida keskin burilish, burilish ham emas, sinish bo'lganda. Sinish bo'lganda haqiqatan o'zligingizdan bir muncha muddat uzoqlashasiz, chunki sizni o'sha sinishgacha olib kelgan hamma ishonchlaringiz, prinsiplaringiz hech narsa bo'lmay qolgan ko'rganingizdan keyin men o'z shu paytgacha to'g'ri yashadimmi? Meni men qilib turgan, men tashkil qilib turgan hissiyotlar to'g'rimidi? Agar to'g'ri bo'lsa, nega men shunday muvaffaqiyatsizlikka uchradim deb o'zingizdan begonalashish bo'ladi rostdan aytganingizdek. Va shu
hozirgi zamonaviy tilda aytishadiyu depressiyaga tushdi deb ruhiy tushkunlikni boshlab beradigan birinchi narsa shu bo'lgan unday vaqtlar bo'lgan. To boya aytganingizdek joyingni topish, o'zimni kimligimni yana bir marta o'zim uchun e'tirof etish ham emas, tan olish. Odam o'zini o'zi tan olmasa atrofga tan oldira olmaydi. O'zimga yana bir marta tan oldirganman o'zimni. O'zimga yana bir marta o'zimning aslida kimligimni va nimaga loyiqligimni ko'rsatishimga, isbotlashimga to'g'ri kelgan. Mana shu o'zingizni o'zingizga qaytarish uchun nimalar kerak bo'ladi sizga? U kuchni, u so'zni, u yo'lni qayerdan topasiz? O'zingizdanmi? Yo'q. Menda ota-onam juda katta kuch bo'lgan ota-ona. Meni eng katta baxtim shu o'zi. Odamzod orzu qilib ham, istab ham, orzularini rejalashtirib, qog'ozlarga yozib ham erisha olmaydigan yaxshi bir oilada tug'ilganman. Meni baxtim shu. Menga so'raganimdan, umid qilganimdan ortiqroq ota, men loyiq bo'lmagandan go'zalroq, balandroq ona nasib qilgan. Bir gapingizni eslataman, siz har doim qo'rqar ekansiz. Dadamga loyiq farzand bo'la olayapmanmi deb qiynarkan shu savol va ikkilanarkansiz. O'zi umuman olganda bu hayotda inson u ota-onasi bo'lsin, u yaqini bo'lsin, u manzili, u joyi bo'lsin, kimgadir munosib yoki nomunosib degan fikrga borishi qanchalik to'g'ri? To'g'rimikan bu savol? To'g'rimikan bu munosabat? Endi meni holatimda boshqalar uchun bir narsa deya olmayman. Meni holatimda men shu yoshimgacha kelib nimagaki erishgan bo'lsam, uni ostida faqat dadam bilan onam turibdi. Shu bois men o'zim alohida bir odam bo'lib, agar shu odamlarning farzandi bo'lmaganimda turgan yo'limning boshidagina bo'lardim. Hozirga o'xshab ancha yurib, o'rtalarga kelib nimalargadir erishgan bo'lmas edim. Men shuni aniq bilaman. Dadam bolaligimdan, yoshligimdan meni nutqimni, dunyoqarashimni, tafakkurimni shakllantirish, rivojlantirish, to'g'ri yo'lga solish uchun bir ota nima qilish kerak bo'lsa, ortig'i bilan bajargan. Bizning uyda shunday anaqa bo'lardi. Dadam har kuni bir kitob tashlab ketardi, qaytib kelgandan keyin so'rardi. Shuni o'qidingmi? Ha, o'qidim. Nima xulosa olding? Bolaligimizdan. Shu ilk taqrizimni 4-chi sinfda yozganman. Shuni eslayman. Kitob o'qishlar undan oldin boshlangan. Va dadam har doim menda nimaki biror narsani o'ylab qiynalsam, bor onangdan so'radigan odam emas hech qachon. Biror marta men dadamdan shu gapni eshitmaganman. Hamisha meni yoshimga mos, tafakkurimga mos, lekin to'g'ri bo'lgan shaklda tushuntirishga intilardi hamisha. Endi nohaqlik ko'rasiz, Surayxon, baribir har qanday odamning hayotida bo'ladi. Juda qattiq nohaqlikka uchradim menda ishxonamda. Juda o'zimga kelishim qiyin bo'ldi. Boya aytganingizdek, qanday chiqib ketdingiz? Dadamning oldiga bordim. Endi onamga aytsam, ona mendan ko'proq his qiladi. Onalarni ayash kerak. Dadamning oldiga bordim-da, "Dada, shunday bo'ldi" desam, dadam aytdi, "Muhayyo" dedi, "bu narsani eslab qo'y. Hayotda sen bilan nima bo'lgani mutlaqo muhim emas" dedi. "O'sha voqealarga sen munosabating muhim" dedi. O'sha voqea seni o'zgartiradimi yo yanada kuchli qiladimi? Sen o'sha voqeaga qanday munosabatda bo'lyapsan? Alam qilib qasd olmoqchimisan yoki unutib yuborib o'zingni ishing bilan mashg'ul bo'lmoqchimisan? Faqat shu muhim" dedi. Yana bir gapingizni eslatamanda, bizga doim uqtirib kelishgan, aytayotgan gaping sening yuzing. Siz o'sha o'quv bilan katta bo'ldingiz-da, to'g'rimi? Va o'sha o'quvni to'g'ri deb bildingizmi? Mana shu o'qituruv tufayli, mana shu saboq tufayli, dadamning gapi tufayli men odamzod tushishi mumkin bo'lgan yomon vaziyatlardan yorug' yuz bilan chiqib keta oldim. Chunki dadam doim aytadi, og'zingdan chiqayotgan har bitta gaping sening yuzing mening obro'yim. Sen faqat bir o'zing emassan. Uydan chiqib ketayotganda hech qachon bir o'zing chiqmaysan. Yelkangda bittasida men, bittasida akang turadi. O'g'ling katta bo'ldi, endi o'g'ling ham qo'shildi deb. Va juda ko'p hollarda achchiq ustida hissiyotlarga berilgan holda nimalardir deb yuborish mumkin. Kerak aytgisi kelib turgan paytda meni to'xtatgan narsalar shu bo'ladi.
Shuning uchun achchig'im chiqqanda ham, achchig'im chiqmaganda ham bir xil gapirishga harakat qilaman. Dadamni o'zi shunday chunki. Tushundim. O'zi shunday. So'zingiz hech qachon o'zingizdan katta bo'lmaydi. Bu sizning so'zingiz. Ha. So'z nima uchun berilgan ekan insonga o'zi aslida? Odam bo'lish uchun deb o'ylayman. Yaxshi odam bo'lish uchun, baland bo'lish uchun, aslidagidan hozirgi mavjud holatidan yaxshiroq bo'lish uchun. So'z haqiqatan odamning kimligini belgilaydi. Siz ro'barangizdagi odamni ikki og'iz gapidan, ishlatayotgan so'zidan, qaysi so'zdan keyin qaysi so'zni ishlatdi, aniqlovchiga ko'proq murojaat qilyaptimi, to'ldiruvchigami, sifatni yaxshi ko'radimi, shunga qarab ruhiy holatidan tortib, tarbiya topgan oilasigacha bilishingiz mumkin. Va so'z o'zidan katta bo'lmaydi deganda juda yaxshi o'rganibsiz, juda yaxshi o'rganibsiz meni. Odamzod 200lamachi munofiq bo'ladi, shu halollik haqida gapirib, o'zi o'g'irlik qilar ekan deyishadi, men shu gapga qo'shilmayman. 200lamachi bo'lib gapirayotgan odamning gaplari soxtalik bar bilinib turadi. Shuning uchun odam o'zi halol bo'lmagan odamning halollik haqidagi gaplari sizni ensangiz qotiradi. Vatanni yaxshi ko'rmagan odam vataniga shunchaki tug'ilib o'sgan joygina men uni yaxshi bo'lishiga, gurkirashiga majburman deb o'ylamagan odamning vatan haqida gapirgani shiordek, chaqiriqdek, baland parvozlikdek shunchun bo'lib turaveradi. Siz quloqlaringiz hech qachon anglamaydi. Shunchun aslida aslingiz qanaqa bo'lsa, aytayotgan so'zingiz undan baland bo'la olmaydi baribir. Tushundim. Bu hayot yo'llarida istaylik istamaylik hammamizning hayotimizda o'sha adolatsizliklar bo'ladi-da, kimlardir tomonidan. Albatta bu ustozingiz, otangiz, qozoq boy yo'ldosh aytgandek, bu yaxshilikka, bu ahamiyatsiz. Siz o'zingizga nisbatan qanday adolatsizliklar qilasiz? Muhimi shu emasmi? Bizda o'zichi ota-onamizni ayamasligimiz, o'zimizga qilgan eng katta adolatsizligimiz. Bolalarimizni ayamasligimiz, o'zimizga qilgan eng katta adolatsizligimiz. Odamning hayotida o'zi uchta katta bosqich bor-da, tug'ilgan oilangiz qanday muhitda katta bo'lishingiz belgilaydi. Qurgan oilangiz qanday inson sifatida jamiyatga qo'shilishingiz belgilaydi va kelajakda qariganda qoladigan oilangiz, bolalaringiz. Ana shu bolalarning qoladigan oila eng muhimi. Bolalarga haqsizlik qilsam, ertaga o'zimga qariganimda adolatsizlik bo'lib o'zimga qaytib keladi. Bolalarning tarbiyasida qayerdadir yo'l qo'ygan nohaqligim, qayerdadir o'tkazib yuborgan vaqtim, qayerdadir qo'ldan chiqargan imkoniyatim ertaga qariganimda 70, 60, 80 yoshimda yo xotirjam yashashimga, yo muttasil tashvishlar ichida yashashimga sabab bo'ladigan narsa. Shuning uchun juda to'g'ri aytdingiz, odam o'ziga adolatsiz bo'lmasligi kerak. Ota-onasini va bolalarini qaytmasligi uchun. Albatta. Faqat shu uchunmi? Shu ham va bu ko'proq ibrat. Odamni esiga tushirib yubordingiz-da. Xalqimizga xos bir jihat bor. Bu endi bizni bir qaysidir joylarda yutug'imiz u, juda ko'p hollarda yutqizig'imiz. Biz ko'pincha birorta yaxshilikni, birorta qonunning ishlashini, birorta joyning halol bo'lishini, umuman birorning, birorta bir vaziyatning o'nglanishini boshqalardan kutamiz. O'zimiz qilmaymiz. Kutuvimiz noto'g'ri, demak. Ha, bu hamma ham kutadi-da. 36 million aholi kimdir yondagi qilishini kutib, hamma kutuvda o'tib ketyapti ko'p hollarda. Lekin ayol isting istamang baribir kutadi-da. Demak, kutuvimiz to'g'ri bo'lish kerak-da, to'g'rimi? Nimani kutishni bilishimiz kerak. Bugun siz yashayotgan dunyoda, dunyoyingizda begonalik nima? Odamni o'ylantirib qo'ydingiz. Men faqat o'zimga tanish qadrdonlarni o'ylayveribman-u begonalikni. Men o'zim qo'limdan kelgancha yolg'on gapirmaslikka harakat qilaman. Yolg'on gapirishdan boshqa vaziyat iloj qolmagan paytda gapirmaslikka harakat qilaman. Shuning uchun menimcha shu soxtalik bo'lsa kerak, menga begona bo'lgan narsa. Ha, bir-birini ayamaslik. Bir-birini ayamaslik. Ayovsizlik bizda ilgari bunday emas edi.
Hozir biz bir-birimizni ayamay qo'ydik, bir-birimizni ko'nglimizga qaramay qo'ydik. Ilgari biz qo'shnisini ham ayab qiladigan ovqatini o'ylab tanlaydigan xalq edik. Yonimizda nochorroq odam bor, hidi bor, bezovta qilmasin deb o'ylaydigan xalq edik. Hozir shunday bo'lmay qoldi. Hozir juda ham shaxsiy hududlarimiz kichrayib ketdi, torayib ketdi. Nima sabab? Nafsmi? Bu yerda nafsdan ham ko'ra menimcha aloqalarning dunyo bilan bo'lgan aloqalarning osonlashuvi har qanday joyda bemalol mumkin bo'lib qolganligi deb o'ylayman chunki ilgari biz Michael Jackson degan odam borligini televizorda ko'rsatmasa va televizori bor odam ko'rib qolmasa bilmas edik. Hozir qandaydir bir 10-15 soniyada Amerikada bo'layotgan voqeadan siz boxabar bo'lyapsiz. Hozir biz postmodern dunyoda yashayapmiz, Surayxon. O'sha sababli. Postmodern dunyoda. Postmodern dunyo nima? Ya'ni chegarasizlik, qaysidir ma'noda. Chegarasizlik. Tiyiqsizlik. Juda to'g'ri aytdingiz. Chegarasizlik, tiyiqsizlik. Modern dunyoda biz ilgari qadriyatlarimiz bor edi, qanday bo'ldiki, nima bo'ldiki, biz bu qadriyatlardan butunlay uzoqlashib ketdik. Qanday bo'ldiki, nima bo'ldiki, biz o'zimizga yot bo'lgan narsalar asosida bemalol shunday yashayapmiz degan qo'rquv bor edi. Postmodern dunyoda mana shu qo'rquv yo'qolib ketdi-da, shunday yashash tabiiy bo'lib qoldi. Men shuni xohladim. Men alohida odamman. Men xohlasam yirtqichimni ko'chaga chiqaman. Men xohlasam sochimni 3 xil rangga bo'yab olaman. Boya aytganingizdek, chegarasizlik. Birinchi, ikkinchi, uchinchi, 29-chi. Yoshdan yoshga ko'chib, qafasdan qafasga uchib yashayapmiz. Nima deysan dunyo? Katta qiz bo'lamiz, anglab anglamay. Katta orzularga bo'lamiz yukli. Eng ko'p og'ritganda eng ko'p oshiqmiz. Istirob degani buncha suyukli. Baxtlimi, baxtsizmi? Axir biz ayol. Rahmat, hayot va xayol yo'llarining ko'plab katta mavzular haqida gaplashyapmiz. Lekin nima bo'lganda ham baribir ayolmiz-da. Bugun ayollar idrok qila olmayotgan narsalar nima? Rosiya, dolzarb savol bo'ldi bu. Biz jamiyatimizdagi yuz berayotgan kelishmovchiliklarning 70%ida ayollarga munosabat va ayollarning munosabati yotadi. Erkinlikni boshqacha talqin qila boshladi ayollar. Eng katta muammo shu hozircha. Men mana shu narsani qayta ko'rib chiqishlarini xohlagan bo'lardim, chunki erkinlik deganda u juda katta ko'pchilik jo'nami emas, odamiylikni belgilaydigan narsalarni tushunyapti, o'shalardan xalos bo'lishni tushunyapti. Odamiylik nima? O'zingiz odam bo'lganingiz uchungina hurmatga loyiq bo'lganingiz uchun ro'paradagi odamni ham odam bo'lgani uchungina hurmat qilishingiz kerak. Bizda afsuski maishiy gap bo'lsa ham aytaman, men sizni ko'rsatishingizga yarashmaydigan gap bo'lsa ham aytaman. Qaynona kelin degan muammoning o'tkirlashib, dolzarlashib ketishiga mana shu ayollarning erkinlikni noto'g'ri tushunishi sabab bo'lyapti. O'sha. Faqat kelinlar emas, aynan ayollar. Ayollar. Aynan ayollar. Erkinlikni noto'g'ri feminizm degan yaxshi narsa bor. Zo'ravonlikka uchragan ayollarni haq-huquqini himoya qilish. Haq-huquqlari qisib kelinayotgan ayollarning haq-huquqini ro'yobga chiqarib berish. Va bu narsa maishiy darajada ham aks etish shart emas. Bizda ko'p hollarda maishiy darajada jo'n narsaga aylanib qolib foydalanilyapti. Shu narsa. Ayollikni dadam zo'r gap bordi, uzr endi dadamga men ko'p murojaat qilaman. Bo'ldi bu. Ayolning o'zini vatani bo'lmaydi deb aytadi. Otasini uyida tug'iladi, xo'jayinning uyiga borib yashaydi, o'g'lining uyida jon beradi. Muhayyo opa,
Bugun ayol sifatida nimani o'rganishga majbursiz? Chunki baribir o'rganamizda umrimizning oxirigacha. Menimcha o'zimga yo'q deyishni o'rganishim kerak. Qaysidir ma'noda rad qilishni o'rganishingiz kerak. Ha, o'zimning juda ko'p xohishlarimga yo'q deyishni o'rganishim kerak. Har doim men aytganim bo'lishi shartmasligiga ko'nikishim kerak. Agar noto'g'ri bo'lsa, ayniqsa men aytganim bo'lmasligi kerakligiga ko'nikishim kerak. Chunki tan olish kerak, odamzod o'zi shu gapni xato aytib qo'ygani, shu gapni noto'g'ri talab qilayotganini tushunsa ham orqaga qaytolmay qoladi-yu. Ana shu vaziyatlarda orqaga qaytishni o'rganishim kerak. Menda bu sal qiyinroq, lekin shuni o'rganishim kerak. Tushunarli. O'zingiz bilan o'zingiz qolganingizda, o'zingiz bilan o'zingiz haqingizda gaplashish qo'rqinchli emasmi? Qiyin emasmi? Qo'rqinchli. O'zingizni o'zingizga tanishtirish qiyinmi? Chunki har bitta odam o'zini, hatto eng yomon odam ham, menda mana bu tomon bor-ku, mening mana bu yaxshi ishim bor-ku, mening mana bu sifatim bor-ku deb o'ziga o'zi tasalli bera oladi-da, lekin o'zingizni o'zingiz yolg'iz qolganingizda ana shu tasallini bera olmaysiz. Yolg'on, o'zingizni o'zingiz alda olmaysiz. Yolg'onligini bilib turasiz. Borligingizcha ko'rasiz, aksingizdan ko'rasiz. Shu bois qo'rqinchli, shu bois qo'rqinchli. Hali tuzatishim kerak bo'lgan, hali randalashim, silliqlashim kerak bo'lgan ko'p qiralarim bor. Chorasizlik. Aslida chorasizlikmi? Siz juda ko'p ichimdagi narsalarni olib chiqishga nima qilyapsiz-da, qarang. O'g'lim kasal bo'ldi. Ancha bo'ldi bunga. Endi shunday kasal bo'ldiki, O'zbekistonda davosi yo'q. Faqat parhez bilan, faqat jismoniy harakatlarni cheklash bilan biz buni ma'lum yoshgacha yetkazishimiz kerak. O'shanda u bitta dorini ichadi. 18 yoshgacha mumkin emas u dori. Men o'shanda chorasiz bo'lish nimaligini tushunganman. Ona sifatida chorasiz qolish, yuragingizni berishga tayyorsiz. Masalan, hozir sen olamdan o'tsang, shu yaxshi bo'lib ketadi desam, men tayyorman. Lekin mendan u narsa so'ralmayapti. Meni qo'limdan keladigan hech narsa bunga yordam bermaydi. Chorasizlik shu, qo'lingizdan rosa ko'p narsa keladi, juda ko'p narsa keladi, lekin ularning birortasining keragi yo'q. Birortasining keragi yo'q. O'shanda juda yomon bo'lganman. Ikkinchi marta chorasizligini his qilganimda juda yaxshi talabam, juda o'qimishli, juda yaxshi talabam. Avtohalokatga uchrab olamdan o'tib qolgan. Men endi uni magistraturaga kirishi ham aniq edi, hamma narsasi aniq edi. O'zi ishonib, mana ishxonangizni ham kimlarni yaxshi ko'rib, ko'ngil berib bog'lanib qolasiz-ku. Ancha bo'lib ketdi bu voqeaga. O'shanda juda ham u yana oiladagi yagona qiz edi. Ancha yillar kutilgan qiz edi. Otanasiga qo'ng'iroq qilib, nimaga kelmayapti deganda, bu endi 2014-yildagi gap. Shunday ketayotganda, Toshkentga ketayotganda avtohalokat bo'ldi deganda men juda yomon bo'lganman. Tasalli ham bera olmaysiz-da bu paytda ota-onaga. Siz berayotgan tasalliz uni chekayotgan dardini oldida mutlaqo hech narsa ekanligini bilasiz. Hech narsaga, hech narsa deya olmay bir. Bilmadim, bir daqiqamikan, bir yarim daqiqamikan jim turib oxiri qo'yib qo'yganman telefonni. Hech narsa deb taskin bera olmaganman. Allohning ishi bandalik ham deya olmaganman. Tilingizni kalimaga keltirmay qo'yarkanda chorasizlik, qo'limdan hech narsa, ota-onani ham tushunganman, uni ham qo'ldan hech narsa kelmaydi. Olov edim, uchdim, yulduz edim, uchdim, ko'k edim,
yer bo'ldim. So'z edim. She'r bo'ldim. Tog' edim. Qumman qum. Har zarra mungdir. Mung. Qiynoqlar to'foni jonimda. Zamonlar aldog'i ongimda. Voh jonim, demoqqa haqliman. Negadir baxtliman, baxtliman. Kitoblar haqida bugun ko'p gaplashdik, ko'p gapirdingiz. Lekin hamma kitobni har xil o'qiydi. Kimdir asra, kimdir qatlab o'qiydi. Sizni yana bitta nomingiz bor ekanda, bir yaqiningiz shunday deb nomlar ekan, bilib qoldim. Kitobxo'r. Ha, shunday. Kitobni qanday o'qish kerak? Kitobxo'r sifatida aytsangiz. Aslida kitobni saralab tanlab o'qish kerak, aslida. Aslida, lekin men unday emasman. Men har bitta chiqqan yangi asarni albatta o'qishga harakat qilaman. O'sha muallifning saviyasini bilsam ham baribir o'qiyveraman. Xo'p, xo'p. Bu bilasizmi nimaga menda shunday? Vaqtingiz yetadimi o'qishga? Vaqtingizni qizg'anmaysizmi? Yo'q, vaqtimni qizg'anmayman. U asarni muallifini saviyasini bilsangiz ham. Ha, baribir yomonligini bilishadi. Yo'q, yomonligini bilish uchun ham, yomonligini bilish uchun ham o'qiy deyman. Umuman, dadam endi bizga doim uzr bugun juda ko'p dadam dedim. Go'zal-ku. Ha. Yaxshi-ku. Mening kimligimni bar dadam tashkil qiladi-da. Har bitta so'zni ortida odamning yuzi, o'zi mehnati turadi degani uchun men o'sha yomon yozishi aniq ligini bilsam ham o'sha kitob meni faqat vaqtimni uvol bo'lishiga, uvol bo'lib sarflanishiga sabab bo'lishini bilsam ham o'qiyman. Yozdi-ku, mehnat qildi-ku. O'qish kerak. O'qish kerak. O'qish kerak. Mayli, ichida hech bo'lmasa bittagini chiroyli hech kim topmagan, masalan, quyoshning kipriga deganga o'xshash go'zal ibora chiqib olishi mumkin, so'z birikmasi chiqib qolishi mumkin. Hech bo'lmasa o'sha so'z uchun ham o'qiysiz. Ha. Ha, men albatta izlab o'qiyman, bitta yaxshi narsa chiqar deb. O'qish kerak, o'qish kerak. Mehnatni e'tirof etish kerak. Bugun javobini berishingiz kerak bo'lgan savolga javob beryapman deb o'ylaysiz? Yo'q. Yo'q. Men juda ko'p narsalarni yetkazishim kerak, ammo uddalay olmayapman deb o'ylayapman. Siz biz izlayotgan, haqiqat deb o'ylayotgan haqiqat o'zi aslida haqiqatmikan? Chunki hammaning o'zi haqiqati bor-da va biz istaymiz bu hayot yo'llarimizdan haqiqatni izlashga. Biz o'zi haqiqat nimaligini bilamizmi? Mana shu eng to'g'ri savol. Haqiqat nimaligini bilamizmi? Bu juda qiyin narsa, Surayxon, juda qiyin narsa, chunki men uchun haqiqat bo'lgan narsa mening manfaatimgagina asoslangan holda shakllangan bo'lishi mumkin, men uni bilmayman. Men baribir o'zimga chekkadan xolis baho bera olmayman yoki boya yuqorida aytildi-yu, manfaatlar tanlanish kerak bo'lsa, albatta oilamning manfaatini tanlayman. Bu ham haqiqatga zid narsa. Bu ham har bitta odam ning haqiqat haqiqatan o'ziniki bo'ladi. Har bitta odam dunyoni faqat o'zining tasavvuridan qodir bo'lganidan kelib chiqib qabul qiladi. Bu yerda shu bitta yagona yo'l imkon qadar shu kitoblarda yozilgandek, qonunlarda ko'rsatilgandek to'g'ri va halol bo'lishga intilish deb o'ylayman. Boshqa yo'li yo'q. Lekin hayot haqiqatni yaxshi ko'radi. Vaqt kelib hammani o'z joyiga qo'yadi. Ha. Og'ir bo'ladi shapalog'i. Mayli, o'sha og'ir ham kerak aslida. Muhayyo opa, oxirgi savolim. Istaylik, istamaylik baribir hammamizda nafrat bor-da. Bor. Nima uchun bor? Kerak bo'lgani uchun bormi, kerak bo'lmagani uchun bormi? Nafrat o'zingizni
aslida qanaqaligingizni bilish uchun kerak bo'lgan tuyg'u, chunki biz o'zimizni oppoq va yumshoq deb o'ylaymizda. Nafratlangan paytimiz shunday ishlar qilamiz, shunday gaplar gapiramiz yoki shunday rejalar qilamizki, jahldan tushgandan keyin qo'rqib ketamiz o'zimiz. Shu jihatdan kerak. Ikkinchi anaqasi, nafrat ko'pincha muhabbat bor joyda bo'ladi. Sizni yomon ko'rib yurgan, siz yoqtirmay yurgan odam sizga yomonlik qilsa, unchalik nafratlanmaysiz. Chunki undan kutgansiz, u shundan ortig'iga loyiq emasligini bilasiz. Sizning tasavvuringizda u shunday odam va shunga to'la mos bo'ldi. Lekin siz yaxshi ko'rgan, siz e'tiqod qo'ygan, siz shunday o'zingizning nazaringizdagi shoxsupaga oqib chiqqan odam yomonlik qilsa yoki sizning tasavvuringizga zid ish qilsa, u juda yomon. U nafrat. U juda yomon. U odatda kuchli nafrat kuchli muhabbat sababli bo'ladi-da. Rahmat sizga. Bizda tezkor savollar bor, imkon qadar tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Vaqt. Vaqt men uchun orqaga qaytarib bo'lmaydigan ne'mat bo'lish bilan birga, yo'qotayotgan narsam bo'lish bilan birga tobora o'zimni qo'limdagi narsalarim qanchalik yaxshi ekanligi, ko'p ekanligini bildirayapti. Bugun nimani o'zgartirish kerak? Umuman. Menimcha dunyoqarashimizni. Tushunarli. Nimani kutyapsiz? Agar o'qiy boshlashimizni kutyapman. Butun millat bo'lib. Tushundim. Takror-takror o'qiydigan kitobingiz. Abduqayyum Yo'ldoshning Daryosini takror-takror o'qiyman. Va Zulfiya Qurolboy qizini barcha hikoyalarni tugatishimni yana qayta boshdan o'qiyman. Go'zal. Inson haddini qachon biladi? Chorasiz qolganda. Ayol uchun eng katta mansab onalik. Ko'pincha o'zingizga qanday yaxshilik qilasiz? Dam olishga ruxsat beraman. Go'zal. Rahmat javoblaringiz uchun. Bizda an'anaviy savollar bor, bilasiz. Bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Sariq va yashil. Nima uchun? Sariq quyosh, yashil o'simlik. Tiriklik. Tiriklik. Chunki quyosh, boy aytganingizdek, nafratlanishiga yoki yaxshi ko'rishiga qaramay, zarpechakka ham nur sochaveradi, parazit bo'lib o'sadigan va daraxtga ham nur sochaveradi. Bir xil ayamaydi. Quyoshda. Quyosh. O'simlik tush tiriklik ramzi. Go'zal. Yana bir an'anaviy savolimiz, bu hayot manzarasini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Hech tasavvur qilganmisiz? Ko'z oldimga lekin tog'larni oralab oqayotgan suv kelyapti. Hozir ayni paytda. Hayot deganda. Nima uchun? Menimcha odamni hayotida uchraydigan nimaki suv yumshoq-ku. Qanday to'siqqa uchrasa ham o'zini mohiyatini biroz o'zgartiradi, kirlanadi, loyqalanadi, lekin to'xtamaydi. Oqishda davom etaveradi manziliga qarab. Menimcha shunday. Odamzot ham hayotida nimaki bo'lmasin, baribir manziliga qarab ketaverish kerak. Kimgadir achiqib to'xtamaslik kerak. Kimgadir achiqib nimandir o'zgartirmaslik kerak. Isbotlash kerak emas. Isbotlash kerak emas. Oqib ketaverish kerak. To'xtashga arzimaydi ko'pchilik odamlar. Rahmat. Sog' bo'ling. Ajoyib haqiqatlaringiz uchun yana bir bora rahmat. Hozir izohlab bergan hayot suratingizni chizib berasiz endi. Sukunat yana sukut saqladi. Umr azizlar,
Bizda bugungacha shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.